Sohaga qaratilayotgan yuksak e'tibor bugun o'zining ijobiy natijalarini ko'rsatib, dehqonlarimiz paxtachilik, g'allachilik, meva-sabzavot yetishtirish, pillachilik tarmoqlarida yildan yilga yuqori marralarni zabt etishmoqda. Joylarda o'tkazilayotgan qishloq xo'jaligi xodimlari kuni tadbirlarida soha xodimlari mehnati e'tirof etilyapti. Rızk rozimiz bunyodkorlari bo'lgan qishloq xo'jaligi xodimlari kuni Toshkent viloyatining Yangiyo'l tumanida ham ko'tarinki ruhda nishonlanildi. Unda tumanda faoliyat olib boruvchi dehqon fermerlar, sanoat klaster egalari, mexanizatorlar, umuman olganda agrar sohada faoliyat olib borayotgan barcha hamyurtlarimiz ishtirok etishdi. Dastlab tuman hokimi soha xodimlarini bayram bilan tabriklab, hududda erishilayotgan yutuqlar, xususan joriy yilda xorijga quritilgan meva va daraxt barglarini eksport qiluvchi korxonalar faoliyati haqida to'xtaldi. Keyin esa qishloq xo'jaligi sohasida samarali faoliyat olib borayotgan bir guruh fidoilar faxriy yorliq va esdalik sovg'alari bilan taqdirlandi. Har bir sohani o'zini bayram bor. Bizda ham qishloq xo'jalik xodimlarida ham 4 yildan beri bayram nishonlanyapti. Tumanimizga, mahallamizga xodimlar, yoshlar bor, ishlar ta'minlayaptik. Xudoga shukr, daromadlarda mana to'ylar qildik, qurilishlar qilyaptik, uylar qilyaptik. Mana tumanda xohlasa bir 100 o'ringa mo'ljallangan milliy taomlar quryaptik mana. Erta ham bir 15-20 odam ish bilan ta'minlanadi. Tamat qayta ishlab chiqarish, eksportga ham xohlasa o'zimiz hissalarimiz qo'shamiz degan bunday harakat qilyaptik. Shuningdek, tadbir doirasida paxta g'alla yo'nalishida namunali faoliyat yuritib kelgan aholi dasturxoniga sifatli qishloq xo'jaligi mahsulotlarini yetkazayotgan soha vakillariga ilg'or fermer hamda mehnatkash dehqon ko'krak nishonlari topshirildi.